Olinglar, yeb o'tiringlar. Tug'ilgan kuning bilan, dugonajon, baxtli bo'lgin. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Qo'sha qarib yuringlar, ilohim. Rahmat. Xush kelibsizlar. Mayli. Ertalab ham tabrikladim. Agar ruxsat bersanglar, bo'g'irsog'imni yana tabriklasam. O'zimni ponchikim. Bizni baxtimizga sog' bo'lgin. Shunaqa bir lo'millab, do'millab yurgan, hommi? Aziz, Aha. Oyi. Ha nima? Erkalab bo'g'irsog'im desam yomonmi? Endi Yo bo'g'irsoqqa o'xshamaydim. Ha, do'stim? Bo'g'irsoqqa o'xshaydimi yo'qmi? Dadasi. Bu nima deganingiz? Muhim ayolingiz sog'lom-ku. Ha, man kasal demayapman. Ha, endi bo'g'irsog'im, ha bu nima o'tirish? Ha, mehmonlarni oldiga boya olib kelgan tortimni olib kelmaysanmi? Ha? Oxirida kesib kelmoqchi. Yo'q, e. Manimcha bu